Robloxdagizlar bilan bugungi videoda, do'stlar, Amirchik bilan sizlarga zo'r o'yin topib qo'yamiz. Amirchik, yashiga kiringlar, vallahi, vallahi. Amirchik, obunachilar bilan salomlash. Yo, barchaga salom, bolalar. Yo'q, короче, bolalar, bu videoda nima qilamiz? Mana shunaqa mana pingvinlar yuribdi, bolalar. Olovcha bilan bu yerdan mana nima birovchalarni eritib, muzdan olib kelib, buni kuchaytiramiz, bolalar. Bir 2 ga beradi ekan. Oldim, do'stlar. Zonaga olib boramiz buni, bolalar. Mana zonaga olib keldik, do'stlar. Bu yerdan zonam bu yerda ekan-ku men. Bu yerga qo'yamiz buni, bolalar. Mana qo'ydik. Nima? Qanchadan? 15 dan beryapti. Vau. Ha, yo'q, 1,5 dan beryapti ekan. Sotish puli ekan bu, bolalar. Bu levelni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Sekundga ko'p beradi. Yo'q, короче, bolalar, bu videoni oxirigacha ko'ringlar. Bu videoda qilib o'tasan sen. Bolalar, keyingi zonaga o'tib oldik. 39 klik bor ekan. Vau. 158 ga. Bolalar, mana shuni bolalar, mana. Burka muzni eritib, birorchalarni olamiz, bolalar. Tez zonaga olib boramiz. Mana bu yerda pingvinchalar qolyapti meni, vallahi. Bu yerga bor deyapti. Nima qilamiz bu yerda? Bu yerdan olovchamizni levelini, kuchini kuchaytiramiz ekan bu yerda. Bolalar, уже men levelini buni 13 qildim, bolalar. Bu degani zo'r degani. Nima? Millionlik? Voy. Hozir to'xtab tur, men ham olaman. Yo'q, bolalar, buni 158 dan beryapti. Buni hozir levelni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Qanchadan beradi ekan? Hozir pullarni yig'aylikchi. 1,5 million pulim bor, bolalar, buni maksimum kuchaytiramiz levelni. Nima, levelni kuchaytirib bo'lmaydimi buni? Robux so'rayapti-ku menda. Ha, kuchayt. Hozir qani, bolalar, ketdik, teng qiymatidan olib kelamiz, bolalar. 1 milliard oldim. 1 milliard? Bola MHga o'tib ketibdi. Hozir comeback qilaman. MHga qara. Nima? Pingvin uryaptimi? Voy, urib berdi. Vau, hozir, bolalar, keyingi zonaga o'tamiz yana. Olov purkamiz va muzni eritamiz, bolalar. MHga o'tib ketdi bir. Vau, olovchamizni levelni maksimum kuchaytirsak, bolalar, tez o'tamiz-da bu yer zonalardan. Mana ochdim, bolalar. Qancha? 1.2 million. 6 millionlik ham bor ekan, bolalar. Keyingi zonaga o'tamiz. Eng qimmati bor, bolalar. Amirchik o'tib ketyapti-da, comeback qilishimiz kerak, bolalar. Tez, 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 tez. O'tamiz, keyingi zonaga ham o'tamiz hozir, bolalar. Yo'q, bolalar, mana keyingi zonaga oz qolyapti, bolalar. Mana keyingi zonaga o'tamiz hozir, bolalar. Eng qimmat birovcha olamiz hozir, bolalar. Muzni eritib. Mana oz qoldi, o'tdim, bolalar. 40 million, 13 million, qani milliardlik Amirchik? Olib ketdi, bolalar. 40 millionligini olamiz hozir. Muzni eritamiz. Mana eritdim, bolalar. Olamiz buni. Qani, ketdik, pingvinchalar qolyapti. Bolalar, bolalar. Zonaga borishimiz kerak, bolalar. Pingvinchalarga qara. Qoch, qoch. Bu yerdan ham qochamiz, pingvinchalar qolyapti, bolalar. Zonaga tez olib borish kerak buni. Tutib olmasin. Mana olib keldim, bolalar. Buni hozir maksimum levelni kuchaytiramiz, bolalar. Sekundiga вообще pul berib tashlaydi-da bu. Дохуя, bolalar. Mana buni levelni maksimum kuchaytiramiz hozir. Pullarni yig'aylikchi. Menda qancha pul bor? 157 million pul bor menda hozir. Buni levelni maksimum kuchaytiramiz. 50 milliondan beryapti, 60 milliondan beryapti, bolalar, sekundiga. 207 millionga yana levelni kuchaytiramiz. 70 milliondan beryapti. Va, вообще zo'r degan bu, bolalar. Hozir buni biza olov purgachimizni maksimum kuchini kuchaytirishimiz kerak, bolalar. Bu yerdan mana uzoq uzoq zonalarga boramiz, bolalar. Uni уже levelni 40 ta qilib tashladim, bolalar. Mana. Уже 60 bo'ldi leveli. Vau. Oxirgi zonalarga boramiz hozir, to'xta, bolalar. Уже 90 bo'ldi. 100 ta qilamiz, 100 ta qilamiz, bolalar. 100 ta ham qildik. 100 ta ham qildik, bolalar. Amachikda o'tib ketishimiz kerak, bolalar. Maksimum 123 ta qildim. Nima? 20 milliard? Vau, Amirchik вообще kuchayib ketdi-ku, bolalar. Speedimiz ham kuchaytiryapmiz, bolalar. Hozir pullarni yig'ay chiqdi. Hozir pullarni yig'ib va speedimizni maksimum kuchaytiramiz. Uzoq zonalarga borib kelamiz hozir, bolalar. Speedim уже 60 ta bo'ldi, bolalar. Qani, ketdik. Qimmat qimmat birorchadan olib kelamiz hozir. Muzni eritamiz va bittada eryapti. Vau. Erishiga qaranglar. Vau, bolalar. Shuncha bila, shuncha vaqt kutgandim bu yerda. Bittada ochilyapti. Shu 31 kalikni ham ochamiz hozir bittada. Bu ochildi, bolalar, mana. 150 kalik ham ochamiz, bolalar. 150 ka. Bu yerda qancha? 360 millionliklari bor ekan. Qancha zonada? Keyingi zonada ne Amirchik keldi, bolalar. Yo'q, ketdi. Qanday Amirchik? Men ham keldim, mana. Men ham keldim. 34 milliardligi bor ekan. Bolalar, nima deysizlar? Olamizmi, yo'qmi? Amirchik o'tib ketyapti. Bolalar, shuni olamiz. Keyin buni muzni eritamiz va ochamiz, bolalar. Narigi zonaga keyin o'tamiz, xayli, bolalar, bizaga. Uy, ochdim. Ey, pingvincha urib berdi. Qoch, qoch. Zonaga olib borish kerak, bolalar, zonaga pingvinchalar qolyapti meni. Speedimizni kuchaytirishimiz kerak, bolalar. Mana o'tdik bu zonadan. Hozir tez zonaga olib borishimiz kerak, bolalar. Bu вообще pul beradi buni, bolalar. Olding. Buni hozir qarab tur, sekundiga qancha pul beradi. Aytmayman. Buni hozir maksimum kuchaytiramiz buni, bolalar, levelni. 50 million beryapti, bolalar. Hozir. Buni max pullarni yig'aylikchi, buni levelni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Уже 500 milliard pulim bor, bola, buni levelni maksimum kuchaytiramiz. 240 milliard kerak hozir. Mana 74 milliard beryapti menga. Voy, вообще, bolalar. Pullarni yig'aylikchi, maksimum kuchaytiramiz buni levelni. Trillion? Voy, 93 milliarddan beryapti, bolalar. Maksimum kuchaytiramiz buni. Qanchadan beryapti? 100 milliarddan beryapti sekundiga. Voy. Buni pullarni hozir to'xtatib tur. 100 milliardligi bormi? 1 trillion? Hozir olaman. Hozir qarab tur. Bolalar, alopurgachimizni maksimum kuchaytiramiz buni. Levelni kuchaytiramiz, bolalar. Уже 150 bo'ldi buni. Levelni maksimum kuchaytiramiz. 170 bo'ldi уже, bolalar. Buni 200 ta qilishimiz kerak. Zonaga boramiz, bolalar, Amirchik borgan. Trillion, trillion beradigan sekundiga bir ochalarni olib kelamiz, qarab, bolalar. Уже 200 ta bo'ldi meni. Bolalar, alopurgachimiz. Bittada o'tib ketamiz zonalarni. Nima? Hozir to'xtatib tur, boryapman. Uy, bolalar, bittada o'tyapman. Kuchiga qaranglar, bola opirgachimiz, bolalar. Amirchik, kattasan? Trillion? Hozir boryapman mana. 3-4 millionga ochamiz bu muzni eritib. Bolalar, muzni qalinligi juda qalin. O'tdim, bolalar. Qani Amirchik? 32 milliard. Qani bu yerda trillionligi? Keyingi zonaga o'tamiz, bolalar. Keyingi zonada bor trillionligi. Qani? Keyingi zonaga o'tamiz biza. Bolalar, trilliondan aql ko'pi bor hali, ko'rasizlar. Keyingi zonaga o'tamiz. Amirchik comeback qilishimiz kerak u, bolalar. Сразу har doim comeback qilib beradi-ku. Yo'q, bola, shu joyda kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib qo'yinglar. Har hafta 10 ta odamni qo'shaman, bolalar. Va mana ochdik zonani, bolalar. 1 trillionligi. Biz olamiz, chilyapti. Oldim trillionligini. Kecha urib berdi. I, qoch, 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 qoch. Oldim trillionligini, Amirchik. Hozir buni levelni kuchaytiraman, bolalar. Вообще boy ketaman-ku. Comebackni yomoni bor. Hozir tez zonaga borib levelni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Juda ko'p pul beradi. Voy, boyib ketaman-ku. Mana zonaga ham kelyapmiz, bolalar. Уже keldik zonaga. Buni hozir zonaga qo'yamiz. Qanchadan beryapti sekundiga? 1,5 trillion. Hozir buni levelni ko'taramiz, bolalar. Strozboy aka, obunachingizman. Ha, tandim, rahmat. Obunachi. Uyda olyapmiz bu. Videoga olyapmiz, videoga buni kuchaytiramiz. 2 trilliondan beryapti. 2,5 trillion. Menda уже 40 trillion pul bor. Amirchik, sendachi? 3,5 trilliondan beryapti. Wow. Вообще boyib ketaman. Amirchik zonasini ko'ramiz, bolalar. Amirchikda qanday? Amirchikda 55 ga 500 million, 53 milliard, 4,5 trillion bor ekan, bolalar. Meniki qancha? Meniki 3,5. Buni hozir kuchaytiramiz, bolalar, levelni maksimum Amirchikda o'tib ketishimiz kerak. Mana 4,5 trillion beryapti, Amirchik. Nima? Qancha beryapti? 10 trillion? Qanday? Hozir to'xtatib tur. Maksimum kuchaytiramiz bu levelni. 501 million, 5 trillion, 1 trillion. Aytolmay qoldim-ku, bolalar, juda вообще ko'p. Nima? Hozir to'xtatib turma, olopurgachimiz levelni maksimum kuchaytiramiz. Trillion, lekin K degan pullar beroratchalar bor hozir, bolalar. Pullarni yig'ib kelaylikchi. 2,1 million bo'ldi kuchi meniki. Olopurgachimizniki, olovni. Olovchamni. Уже menda 200 trillion pulim bor. Buni levelni maksimum kuchaytiramiz, bolalar, qancha beradi ekan? Qancha beryapti? 6,5 million, 6,5 trillion. Wow. Ketdik, bolalar, bir chakimizdan olib kelamiz. Buni hozir kuchaytiraylikchi. 230 qildim. Vay. 240, 250 qila olmadim. Vay, pulim yetmadi-ku, bolalar. Hozir qolgan pulga speedimizni kuchaytiramiz, bolalar. Speedim ham уже 80 bo'ldi. Qani, ketdik endi eng qimmat birorchalarni olib kelamiz, do'stlar. Вообще boyib ketamiz hozir. Bir K pulim bor. 1 K? Bir K K. K. Hozir to'xtab turamiz, yotib ketamiz, bolalar. Oxirgi zonalarga borib ko'raylikchi, borib bilamizmi? Biz bu yerni ham ochamiz. 2,5 millionlikni bittada ochyapman va 16 millionlik ochdim уже. 78 millionligini ham ochdim. Amirchik, nima bo'lyapti? Bundan ham o'tdim. Keyingisini ochyapman. Bu yerda qancha? 3,5 trillionligi bor ekan. 18 trillionligi bor ekan. Olmaymiz, bolalar, keyingi zonaga ketamiz. 378 million kerak ekan, bolalar. Hozir bittada ochaman bu yerni. Yo'q, bolalar, mana bu zonani ham ochdik, bolalar. Mana, qanday? Eng ko'p qancha? 20 trillion. Muzni ertamiz, ertamiz ochamiz. Pingvinchalar keladi hozir, qarab tur. O 110 trilyon. Oldim, bolalar, 20 trillionlik. Hadi vur trilyon olsun. Qancha bu yer? Qancha bu yerda? Ketdik zonaga, bolalar, levelni kuchaytiramiz buni. 20 trillionligini oldim, bolalar. Вообще pulim ko'p bo'lib ketadi hozir. Amirchik comeback qildi, Amirchik qolib ketdi, bolalar. Ay ben 300 trilyon aldım. Dalga. Qani. Yo'qolib ketdi? Va, Amirchik comebackni yomon biladi, comeback. Ay, meniki ham yo'qolib ketdi. Aa, pingvinchalar urib yubordi, bolalar. Qanday bu? Qanday qilib o'tish kerak bu yerdan, do'stlar? Nima bo'lyapti? Hozir qaytadan olib kelamiz endi, bolalar. 300 trilyon aldım. Qani? 300 trillion? Ko'rsat. Bular hozir comebackni yomon bo'ladi. Mana bu keyingi zonani ochamiz hozir, qarab tur. Juda alam qilyapti menga hozir. Hadi. Nima urdi? Pingvin. Uradi-da seni. 45 trillionga bor ekan. 100 trillionga yo'q bu yerda, Amirchik, aldaysan-ku. Ama 300 trilyon kaldı. Aldaysan-ku. Xudoyi, gapimni javob. Nima, qanday qilib olding? Ina, ishonmasang ko'r. Bu yerda spam bo'lmayapti bu yerda. Hozir to'xta, mana buni ochaychi. Hozir bu yerni ochaylikchi, bolalar. 61 million trillion spam bo'ldi. Hozir to'xta, buni ochaychi. Keling, kuchaytirib kelish kerak edi, bolalar. Ikkita olib ketar edim. Buni ochdim. Ketdik, bolalar, zonaga. Pingvinchalar qolyapti, bolalar. Tez ketmang. Qochinglar, pingvinchalar, qochinglar. Sen To'xtanglar, bolalar. Obunachi sovg'a qildi senga. Aldaysan, Sardor. 100% Xudoyi, o'zim kuchaytirdim, Nima? qizyapti. Qani, hozir zonaga boraylik. 100%. To'xta, buni zonaga qo'yaylik. Qanchadan Men ribo sotib turibman, dalga. Hozir to'xtab tur. Buni pullarni yig'aylikchi hozir. Yo'q, bola, menda уже 207 K pulim bor. KD pulim bor, KD. Buni levelni kuchaytiramiz, bolalar. Qancha beradi ekan? Уже 170 trilliondan beryapti. Voy, bola. 753 trillionga buni levelni kuchaytiramiz. Pullarni yig'aylikchi. Уже 2 KD pulim bor, bolalar. Buni levelni kuchaytiramiz. 100 200 trilliondan beryapti. Bolalar, Amirchik qanday? Amirchikniki. 15 1,5 KDdan beryapti. Wow, qanday qilib? Wow. Turibman, ribos. Report qilamiz, bolalar, biz ham. Report qilmayapman men, bolalar. Wow, report qilamiz, bolalar endi. 220 trilliondan beryapti. Senikichi? Report qilgandan keyin kuchaymaydi. 250 trilliondan beryapti. 270 trilliondan. Ha, hozir to'xtatib turchi. Shu 2 KD pulim bor, bolalar. Qani, ketdik, speedimizni ham kuchaytiramiz va olov purkachimizni ham, bolalar. Buni maksimum kuchaytiramiz. Repost qilgandan keyin nolga tushib qolar ekan-ku. Ay, buni qaytadan tiklaymizmi endi? Уже 150 qildim, bolalar. 200 qildim. 300. Bizga yetmadi, 285 bo'lib qoldi. Bolalar, hozir pullarni yig'aylikchi. Pullarni yig'ib va maksimum kuchaytirib, eng qimmat, eng uzoq zonalarga borib, birorchalarni qimmatidan olib kelamiz, do'stlar. 5 KDdan beryapti Amirchikka. Hozir bittada comeback qilaman, do'stlar, qarab turinglar. Yo'q, bolalar, olov purkachimizni maksimum kuchaytiryapman. 300 qildik va nihoyat 300 qildim. Amirchikni nechta qilding? 415. 400? 15. Aldama. Yo, aldım. Repers qilsak bo'lar ekan, bolalar, repers qilamiz. Ketdik, repers qilamiz va pulni 30% qilib berar ekan, bolalar, qimmat. Bu yerdan pullarni yig'amiz va menda qancha pul bor? 3,5 KD pul bor, do'stlar, menda. Hozir pullarni maksimum yig'aylikchi, speedimizni ham kuchaytiramiz va olovimizni ham, olovimizni muzni bittada eritamiz-da, bolalar. Уже mana ko'taryapman, bolalar, qancha bo'lar, qanchagacha borar ekan. Уже 290 bo'ldi, bolalar. Buni hozir pullarni yig'aylikchi, yana kuchaytiramiz, bolalar. Chunki men report qilyapman-da, bolalar, report qilsa nolga tushib qolar ekan olovimizni leveli, bolalar. Hozir pullarni yig'aylikchi, maksimum kuchaytiramiz va oxirgi zonalarga boramiz. Qarab turinglarchi, ichga comebackning yomoni bo'ladi. Yo bola, menda bu shu 10 kda pul bor, do'stlar. Bu yerdan hozir olovimizni levelni maksimum kuchaytiramiz, bola. Bu yerdan 308 qildik, bolalar. Qolgan pulga endi bu yerdan speedimizni maksimum kuchaytiramiz va speed bizga juda ham kerak, bola. Bu pingvinchalardan qochishni o'zi bo'lmayapti, birorchalarni olib kelishdi, bolalar. Amirchik shuncha marta birorchalarni qo'ldan boy berdi. 1 trillion? Hozir to'xtatib turchi. 1 trillionlik hech nima emas-ku. Men hozir bitta bolalar, speedimga qaranglar meni. Bizda o'tyapman. Voy, ochishiga qaranglar buni. Hozir eng qimmat trillionligini olib kelishimiz kerak, bolalar. Amirchikning comebacki yomoni bo'ladi. 700 kalikni ochamiz, bolalar. 16 millionligini ham ochdik, 78 millionligini ham ochdik. 378 millionligini ham ochdik, bolalar. 1.8 milliardligi bor, bolalar. Buni ochishimiz kerak. Ochdim, 8 milliard ham ochdim. Emirchik, qanasan? Man kutaryapsan. Hozir buni ham ochamiz. Bu yerda qancha, eng ko'pi qancha? 47 trillion. Vau, eng ko'pi shumi? 237 trillion. Ochamiz, bolalar. Ochyapsan. Ochamiz, ochamiz. I? Qayerga ketding? Yo'qolib ketdi-ku. Mana bu yerda 190 trillionga bor. Ben 1 trillion. Hozir ochamiz. Amirchik comeback yomon bo'ladi. Ben bir de öttüm-ku 1 trillion kapar. Axir hozir spam bo'ldi, Amirchik. Ho, i, ol bo'lmayapti-ku. Oldim. I, boshqani oldimmi? Tashla buni, tashla. Nima olib bo'lmayapti buni? Onu buzat ko'ydi. He, ochamiz ekan buni hali. I, ochdim. Oldim ular. I, Bobur, zonaga. Pingvinchalar qo'lyapti. Zonaga boramiz, bolalar, zonaga, zonaga. Дохуя pul beradi bu, bolalar, levelni kuchaytirsak. Amirchik comeback yomon bo'ladi hozir. Sekundiga qancha berishini bilasanmi, Amirchik, buni? Kutarsan levelni? Va, вообще beradi. Zonaga keldik уже, bolalar, buni hozir zonaga qo'yamiz va maksimum kuchaytiramiz, bolalar. 190 trillion beryapti. Senikichi? 5 kd 16 kd. Hozir bittada tikitaman seni, qarab tur. Buni maksimum kuchaytiramiz. Makara, makara. Hozir to'xtab tur, pullarni yig'aylikchi. I? Qanday? Yotishiga qaranglar, Amirchik. Turay. Zonangda yot o'zingga. Tur. So'kish yetdi, o'lib qoldim. So'kishib, tur o'rningdan, zonangda borib yot. Kim ber? 54 kd pulim bor, bolalar, buni maksimum kuchaytiramiz levelni. Mana kuchaytirish kerak buni, bolalar. Amirchikka comeback yomon bo'ladi hozir. 16 kdligidan o'tsam bo'ldi, men comeback qilgan bo'laman, do'stlar. I, event boshlandi, do'stlar. Bir kddan beryapti buni. Pullarni yig'aylikchi. Olovimiz levelni kuchaytirib ketamiz, bolalar. Tez, tez, tez. Mana kuchaytirdim, bolalar. Hozir buni levelni kuchaytiramiz olovchamizni. Mana, bolalar, kuchaytirdim. Endi kerimizni kuchaytirishimiz kerak, bolalar. Ikkita futbol, uchta, beshta olib kelsam bo'ladi ekan. Speedimizni ham kuchaytiramiz, bolalar. Hozir pullarni yig'ib beraylikchi. Amirchik, qayerdasan? Bordingmi? Nima spam bo'ldi? Hozir spam. Boramiz biz ham. Bir kudi spam bo'ldi. Bir kudi? Bordim. Bolalar, ketdik, bir kudi. Boryapman, Amirchik, to'xta. Voy, yo'qolib ketdi. Yo'qolib? Voy, yo'qolib ketdi. Qay zonada edi? 1 milliardda. 1 milliardlikdami? Hozir boryapman, уже 78 millionligini ochdim. Voy, Nima? o'lmayapman. Dur, yuzim olib ketmayapti. Hozir bu zonani ham ochamiz, bolalar. Kdligini olamiz hozir, bolalar. 190 trillion. Qani, Amirchik, qani? Qayerdasan? Hozir Buni ochamiz, buni ochamiz. Keyingi zonani ham ochamiz hozir, bolalar. Ben bo'lyaptim bu yerda. Onda xokkey ko'rdingiz, ha? Nima? Onda oxirida xokkey spam bo'lyapti. Ha, ko'ryapman. Ana oğlum, ko'rdingiz, mana bitta. O'tdingmi? Menda hozir 2 milliard pul qoldi. Nima? Bitta qoldir, Amirchik. Bolalar, men ochyapman. Ochdim, bolalar. Qani kidi? Mana bir kidi. Ochamiz buni, bolalar. Hozir buni ochamiz, bolalar, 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 ochdik, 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 ochdik. Ochamiz, ochamiz. Ochdim, bolalar. Bormi yana? Bormi? Yana bormi? Yo'q, bolalar. Ketdik zonaga. Pingvinchalar qo'layapti. Nima? I, pingvinchalar urib yubordi. Vau, tushib ketdi. Vau, bolalar, bir de bir Amirchik olib ketdi-ku. Bu yerda kidi spam bo'lmayapti. Keyingi zona ochib turamiz. Bolalar, hozir spam bo'lib qoladi. 3 kudi. Hozir spam bo'ladimi, yo'qmi? Qaraylikchi. Mana shu yerda paydo bo'ladi hozir, to'xta. Vau, pingvinchalar urib yubordi. Speedimizni kuchaytirishimiz kerak edi. Tamam bo'lishmadi. Tamom bo'ldimi? Vau, bolalar. Ana endi tamam. I, bir kudi. 109 kudi. 1 minut. 1 minut. Hozir qochishlardan qochishimiz kerak-da, bolalar. Tushirib yubordim. Oldim. Qoch! Qoch! Ursana, ursana, ursana. Urolmaydi meni bu. Mana shu yerlarda o'lib ketdim. Mana. Oz qoldi. Zonaga tez buni tushirib zonaga olib borish kerak buni, bolalar. Mana keldim va nihoyat. Buni hozir zonaga qo'yamiz va levelni maksimum kuchaytiramiz, bolalar. 2 dan beryapti, bolalar. Buni hozir maksimum kuchaytiramiz. Hozir bularni yig'aylikchi, pul yetmayapti. Qancha? 74 kuda pulim bor. Buni maksimum kuchaytiramiz. Maksimum kuchaytiramiz, bolalar. Qanchadan beradi ekan? Уже 7 KDdan beryapti. 7,5 KDdan. Hozir pullarni yig'aylikchi, maksimum kuchaytiramiz buni, bolalar. Bitaman hozir Amirchik comeback yomon bo'ladi. 100 KDdan. 100 KD qanday? Va, Amirchikka yetolmadik-ku, bolalar. Qo'limda endi tushirib yubordim-da. Qani, Amirchik zonasini ko'raylik. 5 KD, 16 KD, 77 KDdan beryapti-ku. Hozir comeback yomon bo'ladi. To'xta. Boyaga 2,5. To'xtab turchi, bitta bir olib kelib seni o'tib ketaman hozir. Repost qilaylikchi. Mana repost qildik, bolalar. Seni reposting turdi. What the fuck, bro? Ha, hozir qarab tur, bir o'tcha olib kelsam borku, menga qancha qilib beradi repostim zonaga qo'ysam. 2 3 ta qilib beradi, bolalar. 103 KDim bor, buni maksimum kuchaytiramiz levelni. Hozir. Qanchadan beryapti? 10 KDdan beryapti, bolalar, maksimum kuchaytiramiz buni. Ularni yig'ib, bolalar, 78 ga KDga ko'tardik buni, bolalar. 78 keyingisini ham ko'taramiz, bolalar. 12 KDdan beryapti sekundiga, bolalar. 1084 ga endi levelni yana kuchaytiramiz, bolalar. Mana 12 6 13 KDdan beryapti. Buni pullarga hozir kuchaytiramiz. Yo'q, Amirchikning zonasiga ko'raylikchi, qancha bo'ldi? Boyga 77 KD. Vau, yotishiga qarang buni. Vau. Ey besharanga seni, ma, olib kelamiz, ma. Yo'q, bola, shu joyda videoni tugatamiz va albatta Amirchik bu videoda g'alaba qozondi. Keyingi videoda Strajboy albatta comeback qiladi, do'stlar. Videoga like bosib, kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Har hafta 10 ta odamni друзья ga qo'shamiz, bolalar. Gol.